Assalomu alaykum, super avtonezda birinchilar va kanalimizga yangi kirgan mehmonlar, sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Biz sizlarga Tamazikka hamda Tamaz bilan narxini birma bir ko'rsatib boramiz. Kanalimizga yangi kirganlar obuna bo'lsa qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingiz so'rab qolamiz. Mana bir chekkadan hozir video obzorlarni boshlaymiz. Abonachilar 2015 yil ishlab chiqarilgan qarmoq rangdagi Damazikka ko'rishinglar mumkin. Kraskalari qanaqa bo'ladi? Toza. Top toza. Motor, korobka, mos, jim. Aha. Ulon holatlari yumshoq bo'lgan holatda yaxshi. Shumkalari yo'q. Ulon holatda shunaqa. Salon holatlari ichida yaxshi holatlarimiz uchun yurgan 290 ni o'zini qolalib pok yurganim bor. Ha, qolar. Chexollari mana liloni poliglari. Kim dedingiz? Super avto aka kanalimiz nomi. Mana salon holatlari ichilgan orqa tarafda mana. Rossiyadagilarga chegirma bor aytib qo'ying. Musofirdagilarga? Ha, musofirdagilarga. Mana chayan kalpaklari, orqa balon holatlari, stasiyasi yaxshi holatda. Ha, pak ko'rinishda. Pollari. Qo'rq chiqdim. Chiqdim aka? Mashina aka? Ha. Qo'shildim. Like ham bosib qo'ying. Bo'ldi. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Aha, bosib qo'y. Zigzag holatda. Aka moshina xarajati yo'q-a xudo. Xarajati yo'q umuman. O'rnatilgan minishada. Pasport qilmaydi xudo. Pasport yo'q. Chexol polik lilolimlari hammasi bor. Joyida. Tarixini qancha so'rayapsiz aka? 63 kami bor degan. 6300 dollar so'ralyapti ekan. Albatta barakasiga o'tib beradi. Variant barter banklarga ham kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi nomimizda o'zimiz. Fohir sho'rsin ha. Telefon. Fohir raqamingizdagi 93lik. Aytor. 306. Aha. 4086. Mana zobunachilar, navbatdagi avtomobil Damazikka qarmoq rangdagi svet kraskalari aka. 3 ta pitnosi bor. Pitnosi bor. Ha, 2014 3 ta pitno bor. Qayt-qaytida aka buni? 14. Rovkalar urgan mana. 5800. Ulon holatlari zo'roq ideal holat. Holatlari yaxshi holatda, ha. Zavodskoy bo'lgan ekan-a bu? Ha, zavodskoy bo'lgan. Chang kalpaklari, gazlari bor. Tenrovka urilgan orqa tarafda ko'r. Tayyor mashina. Qo'llarni tekshirib olaylik. Xarajat qanaqa aka bu? Xarajat yo'q. Yo'q a? Faqat gaz quyalli binaldi. Aha. Orqa tarafda ko'rinishlari mana. Yurgani qancha edi? 414 ming. Qancha pullar ya? Yurgan 414 ming kilometr bosib o'tdi. Salonlarni ham yana bir bor ko'rib o'tamiz. Qurzon to'rmang. Yitir yo'q yerdim. Nil olam, chexollari. Ye, edilar, promo ifirim. Assalomu alaykum. Akam narxini qancha so'rayapsiz? 5800. 2014, 414 bergan. 5800 aytdi. Aha, 5800 so'ralyaptiga savdosi bo'ldi buni? Yo'q, albo xo'p bo'lmadi. Bo'lmadi-a? Qanchadan mo'ljal qanchadan balandroq aka masalan? 5 bilan 5 yerim orasida. 5 bilan 5 gaplashamiz. 5 TVS bitadi-da. 14. Ifo raqam aka. Shu joyda bir qarishdan graska bor xolos. Ha, bemalol tekshirib olish o'rnida qolgan joyni. Variant bor tergan bu. Bir oy yarim oyga ketmagan ekan. Kelsa bo'ladi. Ifo raqam. Aha. 8-li. 469 771. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana zobunachilar, navbatdagi avtomobil 2008-yil ishlab chiqarilgan kraskalari. Ikkita kirli, bitta bagajli. Ikkita kirli qas. Qaltaga yo'q, yiptirilgan. Ikkita orqa kirli, bagajli klassika. Aha, tashqa. Ha, tashqa. Bemalol tekshiruv so'ragan. Aha. Chayan kalpak, zavodskoy balon, gaz balon bor. Gazlari bor. Balon ishini olaylik. Tayyormi shu? Mana salon holatlari ham aka holda. Bemalol. Agar mashina ma'qul kelsa, akaga aloqaga chiqib 672 ming kilometr bosib o'tdi mashina. Ha, 2008 yili.
چهالره لیلونم پولیگلن بود تایر باز موسکو راب که داره خانه کم نکه یخ شوکه شمی یو مه؟ یو خوش برست نکه پول داره Да, вот три песа олама. А кем нархан качи зоре лятта? Турмис, 700-дан түшбеле. Турми 700-дан баракасы өтү берле да. Вариант бар тер банк кечи. Йо, банк йо. Йо, а? Йо. Faqat narxning 20 kun bir oy yetmaganiga kelishsa bo'ladi. Aha, bemalol akaga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. 88. Aha, to'g'ri. 169, aha, 71. Kim o'yetdi? Kraskalar? Kraska toza, pitno ham yo'q, rektopkasi ham yo'q. Pitno yo'q. Ham yo'q. Gaz berzingi yuradi. Qo'llari yaxshi holatda, zavodda bo'lgan gazlari bor-a? Gaz berzingi yuradi. Gaz berzingi yuradi. Mashinaning xarajati qanaqa buni? Xarajati ash gaz quyalli xolosda. Aha. 223 km bo'lsa o'tdi. Mana majigarlarni ham o'rnatib qo'ygan, tayyor bo'ladi. Majigar emas, prosto pulti bor. Prosto, ya? Faqat ochadi yo. Ha, ochadi yo. Ochadi yopib olasan. Bo'ri chexol qimmatdan qilib qo'yilgan. Tayyorda mana shu. Chexol lilol bilan tashlab qo'yilgan. Xarajati yo'q, tonirovka urilgan. Orqa pollar ichidagi akan xolalarimiz uchun. Choklari. Qo'llariga ham ko'jalarini qilib. Oldin ham olsangiz chiqaradi. Otta, otta ko'rinishlari. Ikkinchi narxini qancha so'ralyapti? 6 yerdan tushib beramiz, o'ta. 6500 dan barakasi o'tib beriladi-da. Variant bor tergan bu? Yo'q, bu ham o'sha 20 kun bir oy uzoq. Kelishsa bo'ladi-da variant. Telefon raqami aka bunga. 88-li. Aytdim. 469 1771. Mana hisobnachilar 2013 yil ishlab chiqilgan namazikka kraskalari qanaqa bo'ladi? Kraskasi 7-betda bor. 7-betda kraskasi bor. 5%, 5%, 10%. 30% bor. 30% bor, ha? Bolalari yumshoq bo'lgan, holat yaxshi, holati yangi qo'yib qo'yilibdi, tonirovkalar urilgan. Yurgani qancha edi? 400 ming. 429 ming km bo'lsa o'tishdan. Chexol, poliglili bo'lim hammasi bor. Butlargacha bor. Aha. Aytasiz. Majigarlargacha qo'yib qo'yilgan. Xarajat qanaqa buni? Qanaqa xarajat? Endi motor, avto lemadimi? Jim, gaz qo'yib biniladi o'qimishdan. Faqat tarafga ko'rishlar mana. Gazi bor-a? Temir gazi bor. Qo'shilam to, xolasa, mashina xarajat to'g'rilatib o'tkazdi. Benzingaz yuradi aka bu. Ha, benzingaz yuradi. Narxini 5200 kelishtirib beramiz. 5200, albatta barakasiga o'tib berildi. Variant bor, ter bankka. Yo'q, ha? Faqat naqd. Faqat naqd, xolasa. Telefon raqam 90-li 752 1552. Qanday zo'rachilar 2009-yil ishlab chiqilgan namozikka ko'rishilam. Kraskalar etibetda bor deb aytib o'tishyapti. Necha foiz chiqadi? 5 foiz, 10 foiz. Ha. Necha foiz chiqadi kraska? 30 foiz, 40 foiz. Qaman bilmayman, tavakkal aytyapman. Ha, dehqonchi deyman. Ha, o'zimizniki. Aha. Mana Alloh olib chiqqanlari yurgani 224 ming km bo'lsa o'tdi. Mana ko'rishilam. Mana salonlari. Barda, chexoldan, poliglidan qo'yilgan. Antafollari ham bor. Ishlab turibdi mana shu bolalar. Xohlasa yaxshi vaqt o'tishyapti. Xarajati yo'q ham mashinada. Yo'q, 2 yil 3 yil hech narsa qo'ymaydi. Aha. 90 dan keyin zadim. Ularni zavodda qo'y, holatda yaxshi. Gazlari bor. Ichini ham ko'rsat. Pollar ichidagi aka qolarim uchun mana pollar ham xudo bo'lsa. Orqa tarafda ko'rinishlari mana. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 4800 deyapman, 4300 sotib yuboraman. 4800 dollar so'rayapti, 4300 berganga sotib yuboraman. Sotib yuboraman, shuni. Hamma joyi joyida. Ma'qul, kelsa aloqaga bog'lanishingiz mumkin. Telefon raqami aka? 99-li. Aha. 611
31.00. Variant bateryan var mı yok? Yok. Ha pulga sotaman. Ha kasal odamma shuncha sotveraman. Aha, ben moral aloqaga chiqoras. Domlachilar 2012-yil ishlab chiqargan damazdagi kraskalari. Kraskasi 15-20. 15-20% bor, yumshoq bo'lgan holatda, yaxshi holatda yana qo'yib qo'yilibdi va oyoq chiqadiganlarga chidashi. Shunkalar yo'q ha? Yo'q. Mana salon holatlari, shexol, lilon poyliklar tashab qo'yilgan mana. Moshina qanaqa xarajat bor aka? Ha? Moshina xarajat. O'tirar. Yurgani 731 ming. 731 ming kilometr bo'lsa 30. Ya. Yazlari bor, orqa tarafda ko'rinish. Pollar shunga bo'lgan ekan. Ha, pollar shunga bo'ldi endi. Pol ponna bo'lganmi, orqa taraf xolosmi aka? Yo'q, orqa xolos. Orqa xolos, ha. Aha. Zigzag holatlari shu yangi hol. Bilsa, ha. Zigzag holatlari. Mashinani xarajati yo'q, xudo xolos. Xarajati yo'q, motor yaxshi. Aha, narxi? Ha, narxi. Narxi, narxi. Narxini 5 ta to'layman. 4.5 ming so'ralyapti. Yo, achim to'layman bo'ldi. Aha, 4.5 ming aytyaptilar. Barakasi o'tib berilgan. Ha, ozmoz o'tib beraman. Aloqaga chiqarishlar variant bartergacha. Yo, bart. Yo'q, ha, bir so'raqam. 93 lik. Qaytor. 42, 62, 32. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.